Yana shu mashinani sotamiz, xudo xohlasa. Зерно ZILimiz bug'doyda yuradi bu. Ichki holatlari pioner magnitofonlar qo'yilib turibdi. Nolidi kolonkalar ichi to'shalgan. Hamma joyi qilingan. 7 gaz baloni bor. Mostlar Venger most, katta most. Korobka yaqinda remont bo'ldi, toza korobka. Motora gaz golubka bosilgan. Yili 90-yil. Bort наращенный 1.40. 1.40 bo'ladi наращенный borti. Balandligi, buni hujjatlari ham tayyor 100%. Odlarnazar to'g'ri o'tadi, muammosiz dokumenti. Bug'doyda yuradi mashina, ustundagi kuzovning dokumentlari ham bor. Bug'doydan keldi, arkasida bug'doylar qolibdi. Bahosini 125 million so'm aytamiz, ustunda kelishamiz, sog' bo'lamiz, boy bo'lamiz, omad. Pastda nomer qoldiraman o'zimni mashinam. Telefonlashib kelaverasizlar.